Узбекистан, встречайте вашего победителя, Жасурбек Тайсон Джураев! Жасурбек, мне тут нужен твой секундант для того, чтобы он перевел. Спасибо. Почему ты не дрался? Почему ты так дрался осторожно? Мне казалось, что ты мог его победить еще в первом раунде, но почему-то ты очень осторожничал. Слово твоему народу. Assalomu alaykum, Qozog'iston, O'zbekiston, meni kuzatib turgan hamma barchaga rahmat. Просто nima desam, ochilib ko'rsatolmadim, do'stlar. Afsuski, nasib qilsa, inshaalloh yana jangimda hamma bundan chiroyli xursand qilishga va'da beraman, do'stlar. Rahmat, meni qo'llab-quvvatlagan qancha qancha o'zbek qo'llab-quvvatlagan borlariga shukur. Farrux aka, Toshkentda yana ko'rmadim, rahmat, jonim omon bo'lsin. Menga har doim meni she'rga sababchi qo'ygan Farrux aka Jo'raxon bo'ladi. Ya'ni to'g'risi, bugun yaxshi ko'rsatilmadi. Lekin Allohga shukur, qo'limcha harakat qildim. Nasib qilsa, inshaalloh yana bitta kuchli qilib aytaman. Следующий бой ты просил с другим оппонентом, с новым оппонентом. Что видишь дальше для себя в лиге? Ancha o'ylab ko'ramiz. Men hozir uyga borib, ota-onamni borib, xursand qilayin bir, ota-onam olti quchoqlab bir o'pib qo'yaman onamni yuzidan. Bu hozircha o'ylasam, o'ylab ko'raman. Ya'ni Nechta meni поддержка qilib turgan, rahmat. Ya'ni Chayxona Registon meni sponsorim Shukur aka mana shu yerda bo'lsa kerak. Aka, bu yoqqa keling. Siz sabab shu yerga kelib qoldim. Qishloqlarda, ustaralarda yuramiz. Zo'rmisiz, Shukur aka? Boringga shukur aka. Shunchalik meni поддержка qilib, birinchi jangda yutqazib qo'ysam ham meni qo'yib yubormay, yanada meni tarbiyalab o'zingiz. Rahmat, boringizga shukur. Ya'ni ota-onam kuzatib turgandir meni hozir, ota-onamni borib, onamni judayam yuzidan bir o'pib qo'yaman, judayam yaxshi ko'raman. Chunki ota-onam nasib bo'lsa, yana inshaalloh kuchli qaytamiz.